Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarni yana bir video rolikda ko'rib turganimdan xursandman. E'tiboringiz markazida sport olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan kecha va bugun kanali. Do'stlar, bugungi videoyimiz har doimgidek UFC MMA boks yangiliklari haqida bo'lib o'tadi. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda mehnat uchun bir dona like bosishni unutmang. Siz uchun 3 sekund oladigan ish biz uchun juda ham muhimdir. Siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, men videoni Shoh Hasan Mirzamatov Octagon Liganing eng yaxshi nokaut sohibi bo'lgani uchun qancha gonorar olgani ma'lum. Avvalroq ham yurtimiz Octagonning 2023-yildagi eng yaxshi nokaut mualliflik qilgani haqida xabar berilgandi. Ushbu sovrinni yutgani uchun liga tomonidan ham yurtimizga 10000 dollar miqdorida gonorar berilgan. Eslatib o'tamiz, Mirzamatov Octagon 51 turnirida braziliyalik Nilson Gomesni muddatidan oldin nokautga uchratgan edi. Ushbu nokaut orqali u liganing eng yaxshi nokaut nominatsiyasi g'olibi bo'ldi. Hamza Chimayev butun dunyo musulmonlari uchun jang qilayotganini aytdi. UFC jangchisi Hamza Chimayev nima uchun janglarda ishtirok etayotganini tushuntirib berdi. Strickland mendan qo'rqishi kerak. Men uning ortidan boryapman. Biz og'ir kunlardan boshdan kechirayotgan ba'zi odamlarni biroz xursand qila olsak bo'lgani. Bizni kuzatib turgan barcha musulmonlar haqida gapiryapman. Meni, Habib Nurmagomedovni, Belal Muhammadni, barcha musulmon jangchilarni dedi Hamza. Eslatib o'tamiz, Strickland 20-yanvar kuni UFC 297 turniri da Diplessis'ga qarshi jang o'tkazadi. G'olib Hamza Chimayevga qarshi oktagonga ko'tariladi. Endi esa asosiy xabarga o'tsak, dahshat Habib Nurmagomedov UFC 300 turnirida jang qilishi aytildi. UFC sobiq jangchisi Chael Sonnen yengil vaznda liganing sobiq chempioni Habib Nurmagomedov faoliyatini qayta tiklash mumkinligini aytdi. Murabbiy Javier Mendes Habibning yana u bilan mashg'ulot o'tkazayotganini aytdi. U Habib doimiy tarzda shug'ullanib yuradi, lekin u jangga tayyorgarlik ko'rayotgandagina men bilan mashg'ulot o'tkazadi dedi. Meni bilganim shu. Leon va Belal jangi sodir bo'lmasligiga qandaydir sabablar bor. Bu jang rejalashtirilgan edi, ammo endi yana bir narsa paydo bo'ldi. Habib bir sababga ko'ra mashq qiladi. Habib endi yengil vaznda jang qilmaydi, dedi Chael Sonnen. Twitterda tarqalayotgan ma'lumotlarga ko'ra, Dana White UFC 300 turnirida muxlislarni katta qaytish kutayotganini aytgan. Habib Nurmagomedov aynan ushbu musobaqada Leon Edwards bilan jang qilishi mumkin. Do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? Habib yana oktagonga ko'tarilishi mumkinmi? Fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda ko'rishguncha